assalomu alaykum sizlar bilan feruza Uralova, nemis tili darslari Demek, darsimizga tayyor bo'lsangiz daftar ruchkalaringiz tayyor bo'lsa biz darsimizni boshlaymiz. demak biz bugun 29 to'qqizinchi darsimizda otlarning ko'plikda turlanishini o'rganib chiqamiz biz oldingi darslarimizdan maxsus turlanishini kuchli kuchsiz turlanishini o'rgandik bugun esa biz otlarda ko'plikda turlanishini o'rganib chiqamiz va qoidalarni boshlaymiz demak hamma otlar ko'plikda bir xil turlanar ekan demak hamma otlar ko'plikda bir xil turlanadi qaysi otlar kiradi masalan dativ kelishigida ular n ya'ni n suffiksini olish orqali yasalar ekan masalan zona Die Söhne, ya'ni bu ko'plikda aslida bu der zon ya'ni o'g'il bola farzandni bildirar edi de zona bo'ladigan bo'lsa bu ko'plikda bo'lyapti va der Söhne, den Söhnen, die Söhne, ya'ni bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz dativda mana n suffiksini olish orqali yasalyapti va keyingi misolni ham ko'rib chiqamiz die venda die venda der wvende den venden und die vende yani, bu yerda ham n ya'ni n qo'shimchasini olish orqali yasalyapti endi keyingi misolni ko'rib chiqamiz bu misol albatta siz bilgan siz yodlagan va kundalik hayotingizda ham doim ishlatadigan so'zingiz Die Bücher, ya'ni dastbuh kitob Die Bücher esa kitoblar degan ma'noni beradi Die Bücher der Bücher here va datifga e'tibor beramiz do'stlar den buhen ya'ni be her so'ziga biz nni qo'shishimiz kerak bo'ladi va di bu here akkuzativa ham di bilan tugayapti bu jadvalni yozib yodlab oling va e'tibor berishingiz kerak bo'lgan qoida ko'plikda datifda faqatgina datifda n ya'ni n suffiksini qo'shish orqali yasalyapti endi keyingi qoidaga o'tamiz nominativ kelishigida ya'ni yaxshilab e'tibor bering nominativ kelishigi ko'plikda e, n ya'ni i bu qovs ichiga olingan har doim ham e olmaydi asosan n yoki s qo'shimchasi bilan kelgan otlar dativ kelishigida ko'plikda umuman qo'shimcha olmas ekan ya'ni eslab qolamiz nominativ kelishigida ya'ni nominativ kelishigini bilasiz bu bosh kelishik nominativ kelishigi ko'pligida ya'ni e n s qo'shimchalari bilan kelgan otlar dativda hech qanday qo'shimcha olmas ekan hozir buni misol orqali ko'rib chiqamiz demak demension tde mension then mension ond demension ya'ni bu yerda de der den di ko'plikda bilasiz artikllarni yaxshi yodlagansiz deb o'ylayman de der den di ketma ketlikda bo'ladi va bu yerda yani, ham mana ko'rganingizdek hech qanday qo'shimcha olmayapti ya'ni n oxiri ko'plik shaklida bo'lyapti mana dativda ham boshqa kelishikda ham qo'shimcha olmayapti endi taffil so'zini ko'rib chiqamiz de taffil, taffilin, der taffilin der taffilin ya'ni de di de, der, den di ko'plikda hammasi bir xil bo'ladi di de, der, den di den tafflin und di taffilin oxiri di bilan tugaydi va auto so'zi bor ya'ni bu mashina degan ma'noni bildiradi buni ham hozir ko'pligini ko'rib chiqamiz de ke, bildrade, wo, nukha, inu, korpci, hamas, di, autos de autos den autos und di autos bu yerda ham ma'na hech qanday qo'shimcha olmayapti endi ya'ni bu darsimiz bu qoidamiz juda ham qisqa ya'ni otlarda ko'plik yasalishi qaytaramiz har doim bir xil turlanadi faqatgina datifda n qo'shimchasini oladi va bazi es, ya'ni biz oldingi slaydda o'rgangan qo'shimchalar bilan tugagan so'zlar esa hech qanday qo'shimcha olmas ekan mana shu qoidani bilib olsangiz demak siz otlarda ko'plik yasalishining turlanishini hech qanday ikkilanishsiz xato qilmasdan bemalol o'rgansangiz bo'ladi demak so'z boyligi qismiga ham o'tamiz demak so'ramoq so'zi bu fg'agi savol edi va biz unga e nni qo'shish orqali felga aylantiramiz ya'ni fig'agi savol fg'agin esa so'ramoq degan ma'noni bildiradi va eshitmoq so'zi ho'g'in qo'yg'in <hören> bu eshitmoq o'qimoq lezin lezin o'qimoq demak qilmoq fe'li mahn mahn qilmoq va belgilamoq fe'li bor bu markiyig'in markiyig'in bu belgilamoq degan ma'noni bildirar ekan va keyingi so'zimiz maslahat bermoq ya'ni g'at so'zi bor bu yerda agar g'at so'zini katta harf bilan yozsak bu maslahat degan ma'noni bildiradi va nemis tilini oson tomoni siz ya'ni hamma fe'llar oxiri n bilan tugaydi ya'ni otga n va ba'zi qo'shimchalarni qo'shish orqali undan fe'l yasaladi masalan g'atn ma, g'at maslahat g'atn maslahat bermoq degan ma'noni bildirar ekan va aytmoq demoq fe'li bor bu zagn zagin aytmoq degan ma'noni bildirar ekan va yozmoq bu shig'aybin shig'aybin yozmoq ko'rmoq zeyin o'ynamoq esa shpilin degan ma'noni bildiradi bu yangi so'zlarni ham yozib yodlab oling va izohlarda yozib qoldiring bu so'zlardan nechtasini siz oldin bilasiz ya'ni oldin o'rgangansiz chunki bu yerda takrorlash uchun ba'zi so'zlarni ham qo'shib qo'ydik oldingi darslarimizda takrorlangan so'zlarni siz bulardan qaysi ya'ni nechta so'zni yodlagansiz albatta izohlarda yozib qoldiring va house of ofa ya'ni uyga vazifa qismiga o'tamiz bu uyga vazifada ya'ni siz bugungi darsimizni takrorlash uchun vazifani yaxshi mustahkamlash uchun darsni uyga vazifani ya'ni o'zbek tilidagi gaplarni nemis tiliga tarjima qilishingiz kerak bo'ladi masalan hozir ko'rib chiqamiz birinchi misol talabalar savollarga javob qaytaryaptilar ya'ni bu yerda talabalar so'zini skoplikka qo'yib va savollar so'zi ham bor bu orqali siz ko'plikni yasashingiz kerak va ikkinchisi men do'stlarimga xat yozyapman men do'stlarimga xat yozyapman do'stlarim so'zi bor bu yerda va keyingi so'zimiz o'qituvchi o'quvchilarning insholarini tekshirishyapti ya'ni tekshiryapti o'qituvchi o'quvchilarning insholarini tekshiryapti to'rtinchi misolimiz sotuvchilar xaridorlarga yangi mahsulot mollarini ko'rsatyaptilar bu yerda juda ham ko'p otlar bor ya'ni sotuvchilar xaridorlar mahsulot mollari ya'ni siz bitta misolni o'zida ta otni ko'plik shaklini o'rganib olishingiz mumkin va beshinchi savolimiz ko'rgazmali qurollarni doskaga osib qo'ying ya'ni ilib qo'ying va oltinchi misolga ham o'tamiz demak biz chempionlarni tabriklayapmiz ya'ni masalan bizda shaxmat bo'yicha chempionlarimiz bor yoki boshqa sohalar bo'yicha biz ularni tabriklayapmiz ya'ni buni ham siz o'zbek tilidan nemis tiliga tarjima qilishingiz kerak va keyingi misolimiz yani yettinchi savolni ko'ramiz demak u grammatik qoidalarni takrorlayapti qoidalar so'zi siz uchun tanish so'z ya'ni siz buni endi ko'plik yasashni ya'ni ko'plik formasini yasash orqali yanada mustahkamlab olasiz va sakkizinchi oxirgi savolimiz talabalarning xonalari chinam va qulay albatta bu savolni ham o'zbek tilidan nems tiliga tarjima qilib izohlarda yozib qoldiring shu bilan bizni bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi uyga vazifalarni bajarishni unutmang dars yuzasidan savollaringiz bo'lsa izohlarda yozib qoldiring darsimiz o'z nihoyasiga yetdi do'stlar keyingi darslarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling